Assalomu alaykum muhtaram tinglovchilar. Bu kech e'tiboringizga O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq yozuvchisi Said Ahmadning Bo'ston nomli hikoyasini taqdim etamiz. Qo'ziboy bundan 3 kun avval otda keta turib, shu o'rikning navdasiga bo'y cho'zib qaraganda kurtaklar bo'rtib qolgandi. Endi bo'lsa anor donasidek qip-qizil g'unchalar paydo bo'libdi. Otaboyning xolisdagi bodom xuddi kribdishin ko'ylakni dorga yoyib qo'ygandek chaman bo'lgan. Birdan Qo'ziboyning chehrasi yorishib ketdi. Ot jilovini bo'sh qo'yib, qamchi dastasini dutordek chertib, qo'shiq boshladi. Qo'ziboy birovning oldida sira ashula aytgan emas. Ammo aytsa, birovga ma'qul qiladigan shirali ovozi bor. Uyda kokila dutorni qarsillatib qo'shiq aytganda Qo'ziboy uncha-muncha jo'r bo'lib turardi. Lekin o'zining dutorga sira qo'li kelishmasdi. Parda bosishga no'noqroq, shunday paytlarda qiziqchilikka olib, ketmon dastasiga o'rgangan qo'l pardaga qovushmayapti deb qo'yardi. Tor chertgandan bo'lsa kerak, naq dutorning qornini yorib yuborgudek qilib qopqog'iga taqillatib uradi. Dutorga joni achib turgan kokili darrov erining qo'lidan olib qo'yadi. Xotin, bizga juda bo'lmaganda qorni zambarakdek dutor bo'lsa-yu, ashulani hammomda aytsak. Sizga shunday bo'lsa bordir. Nega meni aralashtirasiz? Dedi unga kokili. Dala yo'lida xirgoyi qilib ketayotgan Qo'ziboy shu gaplarni eslab kulib qo'ydi. Cho'l shamoli asta yelib turardi. Oftobning issig'i botgan shudgorda xuddi jazirama qizdirgan tunika tomda yalang oyoq yurgan odamdek olihakka sakrab-sakrab yurardi. Har zamon ensani qotirib, shikoyat bilan qor chaqiradi. Cho'lning uzoq yaqinidan motor gurlagani eshitiladi. Qo'ziboyning kayfi cho'g'. Hamon xirgoyi qilib, atrofga razm solib boradi. Yo'l-yo'lakay u yoqdan bu yoqqa o'tib turgan yuk mashinalarining haydovchilari kabinadan bosh chiqarib, unga salom berib qo'yishadi. Ustiga ko'rpa yostiq ortilgan mashinaning bosqichida tik turib kelayotgan Mo'ylov mashina Qo'ziboyga yaqinlashganda sakrab tushdi. "Ha, nima qilib yuribsiz, oshna?" dedi Qo'ziboy otdan tushmay, ko'rishgani qo'l uzatar ekan. Mo'ylov besaramjon ko'zlarini jovdiratib, darrov gapira olmadi. "Shu keliningizning dardi tutib qolsa bo'ladimi? Doya xotin topilmasa, mashinada Zarkentga oborib tashlasam degan edim. Kattasi o'sha yerda tug'ilgandi." "Zarkentda nima bor? Doktorlarga bekorga haq to'lab yuribsizmi? Oboring o'zimizni tug'ruxonaga." Qo'ziboy o'zangiga oyog'ini tirab, qaddini rostladi-da, qamchi dastasi bilan yo'lning chap tomonini ko'rsatdi. "Xo, ana u yerda, ko'ryapsizmi? Radio o'zining orqasida. Otaboyga borib ayting. Volgamni bersin, joylashtirib bo'lganingizdan keyin oldimga keling, idorada bo'laman." Mo'lo o'tkinchi mashina kuzoviga osilib, idora tomonga qarab jo'nadi. Qo'ziboy iljayib, ustaxonaga ketayotgan odam otining jilovini shudgoyga burib, tug'ruxonaga qarab ketdi. Yaxshi ham o'zi kelgani. Tug'ruxonada hech kim yo'q. Bir oyog'i kesilib, yog'ochoyoq ulangan qorovul yigit nogironlar mashinasini to'nkarib qo'yib, nima balodir qilmoqda edi. "Doktor qayoqda?" deb so'radi undan Qo'ziboy. "Opa, shu yerda edilar. Esnab-esnab o'tirib, men ketdim deb ketdilar. Ammo lekin qayoqqa ketganlarini aytmadilar. Ishingiz bormidi yo shunchalik proverkami? Darrov topib keling. 5 minutdayoq shu yerda bo'lsinlar." Qo'ziboy otdan tushib, mashinani o'nglashga qarashib yubordi. Qorovul qo'ltiq tayog'ini xuddi qayiqchilarning eshkagidek tizzasiga qo'yib, mashinasini haydab ketdi. Mashina jonivor ham uncha tuzalmagan ekan shekilli, chinonam patillab berdiki, naq cho'lni ostin-ustin qilib yuboray dedi. Qo'ziboy tug'ruxona atrofida ancha aylanib yurdi. Derazalarga akrohimga bo'yalgan doka pardalar tutilgan, toyaklardagi gullarning barglari oftobga intilib, oynaga qapishib olgan. Katta deraza rafidagi toyakda o'sgan bodring palay qotib, shipga yetay deb qolibdi. Sab-sarib gullari oftobda yashnab turibdi. Qo'ziboy razm solib qarasa, bitta-ikkitasi naychalabdi ham. Qo'ziboy tug'ruxona bitgandan beri bu yerga endi kelishi,
uning bu yoqlarga kelishga hech qanday zarurat ham bo'lmagan edi. Bu cho'lda hali bironta odam bolasi dunyoga kelmagan. To'g'rixona komissiya kelganda ko'rsatish uchungina xizmat qilardi xolos. Muxbirlar yonidan qog'oz olib, cho'lda barpo bo'lgan binolarni yozib olayotganlarida Qo'ziboy albatta namunali to'g'rixonamiz ham bor deb qo'shib qo'yardi. Endi bo'lsa, o'sha namunali to'g'rixona namunalikdan chiqib, rasmana ishini boshlaydigan bo'ldi. Qo'ziboy ham yonidan bloknotini oldi. Nimalarnidir yoza boshladi. Deraza parda, chinni umivalnik, artiziandan quvur tortish, telefon o'rnatish, fermadan sud, otaboyni Marolonga yuborib, nimaiki kerak bo'lsa, olib keltirish. U aytganini qiladigan kishi bo'lgani uchun ham yozib olganini a'zolar ishning bitgani deb bilishardi. Goh gurillab, goh o'q otgandek paqillab qorovulning mashinasi yetib keldi. Undan yoshgina, 240 qizil, to'mtoq qosh, baqaloq bir qiz tushdi. Bu bundan 2 yil oldin akusherlik maktabini bitirgan O'pra degan anjonlik qiz edi. U raisning chaqirtirganidan qo'rqib ketgan shekilli qo'y ko'zlarini tashvishli jovdiratdi. Singlim hozir bir ayolni olib kelishadi. Tayyormisiz? Nimangiz bor u, nimangiz yo'q, ayting. O'zingiz eplashtirasizmi yo odam chaqirtiraymi? Uyalmay aytavering. Bu yangi yerimizda birinchi marta odam tug'ilishi, tushunyapsizmi? Bu siyosiy ish. G'upra qiz boshi bilan necha martalab xotinlarni to'dirgan Toshkentdagi katta tug'ruxonada zo'r akusherkalarning qo'lida ta'lim ko'rgan bo'lsa ham, raisning siyosiy ish deb qo'yganidan keyin yuragi dov bermay qoldi. Biroz sarosimada, keyin o'zimiz eplashtiramiz degan ma'noda zo'r bilan iljaydi. Xotirjam ketaveraya, nimaiki kerak bo'lsa, qog'ozga yozib bering. Ertaga ish boshqaruvchini shaharga yuboraman, olib keladi. Shuni yaxshi bilingki, ishingiz endi ko'p bo'ladi. Pishib turgan xotinlar ko'p, uymoy-uy yurib konsultatsiya berasiz. Mashina kerak bo'lsa, menikini olavering. Menga faqat shaharga tushganda kerak bo'ladi. Boshqa vaqt sizniki. Qo'ziboy otga minib qayoqqadir ketdi. G'upra kalit solib uyini ochdi-da, qorovulga suv qaynatishni buyurib, o'zi asboblarni saramjonlashga kirishdi. Mashina keldi. Havorang Volgadan mo'ylo xotinni siyob olib tushdi. Ichkariga kirishdi. Xotin doyani keksaroq odam deb o'ylagan ekan, yoshgina qiz ekanini ko'rib, ko'ngli osib qolay dedi. Eriga shu yerdan qimirlamaysiz deb turib oldi. Mo'ylov g'upraning ishorasi bilan tashqariga chiqib, skameykaga o'tirdi. Ichkaridan xotinning bezovta ovozi eshitilib turardi. Mo'ylov etagi osmon bilan tutashib ketgan cho'lga qarab, jimgina o'tirardi. Yonidan medpunktning hamshirasi o'tib ketganini ham sezmadi. Iyagini ikki kaftiga tirab, hamon qimirlamay o'tirgancha xayol surardi. Xotinini, o'g'lini, endi tug'iladigan bolasini o'ylardi. Onasi bo'lganida qandoq tashvish qilardi. Yangi nevarasini ko'rganda qandoq sevinardi. Shunday paytda jim turolarmidi, yelib yugurmasmidi? Mo'ylovning ko'zi oldida yuzlarini ajin bosgan, qaddi bukilgan onasining mehribon siymosi gavdalandi. Qo'rqma bolam, xotining omon-eson qutulib oladi. Mana ko'rarsan, deyayotganga o'xshardi. Onasi har gapning oxirida mana ko'rarsan deb qo'shib aytardi. U o'g'liga tasalli beraverib, shu gapga o'rganib qolgandi. Dadang urushdan omon-eson qaytib keladi bolam, mana ko'rarsan. Dadang qaytib kelganda senga ham etik olib beradi, mana ko'rarsan. Dadang kelganda qo'lingdan yetaklab bozorga olib borib, har narsalar olib beradi, omontoy, mana ko'rarsan. Biroq uning dadasi urushdan qaytib kelmadi. O'g'liga yangi etik ham, bozorga olib borib har xil narsalar ham olib bera olmadi. Omontoy dadasiz o'sdi. Dadasining basharasini ham eslay olmaydi. Faqat suratidan taniydi xolos. Ona yetim bolani ortmoqlab katta qildi. O'qitdi, safga qo'shdi. U yerga ursa osmonga sapchiydigan olov bola bo'ldi. Shunday sho'x, shunday janjalkash bola ba'zi paytlarda birdan xayolchan bo'lib qolar, ayniqsa kechqurun
ko'rpaga kirgandan keyin uxlay olmay yarim kechagacha to'lanib chiqardi. Ona shunday kezlarda uning boshini silab yupatardi. Bola, hech kim otasiz o'smabdimi? Bo'ying cho'zilib qoldi, endi o'zing ota bo'lasan, mana ko'rarsan. Amontoy balog'atga yetdi, 10-chini bitirdi-yu ko'ngliga dengizchi bo'lish niyati tushib, dengiz tomonlarga talpinib qoldi. Armiya safiga ketdi. Ona yolg'iz quvonchini qishloqning to odamning qorasi yo'qolguncha ko'rinib turadigan uzun ko'chasidan yig'lab kuzatib qoldi. Ona bola orasidan xat uzilmadi. O'g'il xizmatlaridan, dengiz to'lqinlaridan oshib, olis o'lkalarga borgani, u yerlarda nimalar ko'rganini yozardi. Oyijon, chet el, chet odamlar orasida yurib, o'z qishlog'imizni, o'z odamlarimizni juda sog'inib ketdim, derdi Omontoy har xatida. Ona esa, bola, qishlog'imiz, odamlarimiz yana ham yaxshi bo'lib ketdi. Mana kelsang ko'rarsan, deb yozardi. Ona qaridi. Yolg'izlikda so'lay boshladi. Keyingi xatida, jon bolam, qaraganda to'yingni ko'ray, bolangni ko'taray, hech bo'lmasa uylanib, xotiningni oldimga qo'yib ket, seni ikki kishilashib kutaylik. Qishlog'imizning qizlari bo'yga yetib, oqi oq, qizili qizil bo'lib yetilib turibdi. Mana kelsang ko'rarsan, deb yozdi. Omontoy xizmatning 1.5 yili qolganda otpiskaga kelib uylandi. Ona butun bisotini sarflab to'y qilib berdi. Omontoy oqa oq, qizil qizil bo'lib turgan qizlarga emas, o'zi bilan birga o'qigan kamgap, ammo ashula aytsa hammani sel qiladigan ertakka usta Iltifotxon degan qora qizga uylandi. Kampir nevaralik ham bo'ldi, lekin nevarasini ko'rdi-yu o'g'lini qayta ko'ra olmadi. Omon qaytib kelganda ona yorug' dunyodan o'tgan edi. Omontoy ona qabrida butun vujudidan siqilib chiqqan ko'z yoshlarini to'kib yig'ladi. Onasining kimligini, qanday ona ekanligini go'yo endi bilayotgandek, qaytmas bo'lib ketgandan so'nggina bilayotgandek achchiq alam yoshlarini to'kib yig'ladi. Shunaqa bo'ladi. Hamisha oddiy, beqadr bo'lib ko'ringan narsalar yo'qolganida, qaytib topib bo'lmaydigan bo'lib qolganda qadri bilinadi. Omontoy yurtga osh berib, armonini bosgandek bo'ldi-yu, qishloqdan Besarga ko'chib ketdi. Uni Besar maktabiga o'qituvchi qilib tayinlashgan edi. Oradan sal o'tmay, cho'l odam chaqira boshladi. Mana bugun 2 kundirki Omontoy ko'rpa to'shagini ortib cho'lga keldi. Hali bu yerda uning kimligini hech kim bilmaydi. Tanish bilishlari ham yo'q. Iltifotxon tug'ruxonada. Birdan ichkaridan shov-shuv ko'tarilib qoldi. Shov-shuvning ichida chaqaloqning ingasi quloqqa chalinardi. Omontoy sapchib o'rnidan turib ketdi. Agar qorovul ushlab qolmaganda ichkariga kirib ketardi ham. Boya shoshganidan yoniga papiros solib olmagan ekan juda xumor bo'lib ketdi. Qorovuldan so'radi. Aksiga u ham chekmas ekan. U yoqdan bu yoqqa bezovta borib kelib turar ekan hamshira xotin chiqdi. Bu qachon kelgan ekan deb dildan o'tkazdi Omontoy. Ey suyinchi, suyinchi bering. Omontoy nima deyishini bilmay gangrab turardi. Oxiri beixtiyor o'g'ilmi qizmi deb so'rash o'rniga oti nima deb yuborganini o'zi ham bilmay qoldi. Uning holatini sezib turgan hamshira kulib javob berdi. Otini o'zingiz qo'yasiz. Qizcha muborak bo'lsin inim. Ey qulluq, qulluq, onasi qanday? Onasi bardammi? Hamshira xotirjam bo'ling degandek ko'zini qisib qo'ydi. Omontoy uzatgan suyunchini olmay qaytardi. U kirib ketgandan keyin qorovul yigit iljayib unga yaqin keldi. Uka, suyunchini bizga beravering. Bu cho'l tug'ruxonasida birinchi odam tug'ilishi. Birinchi suyunchini o'zim olaman. Mabodo sovg'a salomga yetmasa, kisangizda turavergani ma'qul. Qorovul qiziqchilik qilayotgan ekan, u ham pulni olmadi. Omontoy xotinining oldiga kiritishmaganidan keyin piyoda idoraga qarab ketdi. Rais yo'q ekan. Burchakda chut qoqib o'tirgan otaboy kassadan pulingizni oling dedi. Omontoyning hali oladigan haqqi yo'q edi, hayron bo'ldi. Olavering uka, olavering. Keyinchalik uzilishib ketasiz. Rais tanlab ketgan. Kelmasangiz uyingizga eltib bermoqchi edik. Rais aytgan gapini qildirmay qo'ymaydi. Oling, bo'lmasa biz baloga qolamiz-a. Oling, yaxshilikka buyursin.
Amantoy ikkilanib kassaga bordi. Shu payt Qo'ziboy kelib qoldi. "Ey, o'g'ilmi, xolvami?" dedi iljayib. "Xolva, xolva," dedi Amantoy ham iljayib. "Durust, durust. Qani, baqa kirinchi, o'tiring. Gap bundoq. O'g'ilchani biznikiga oborib qo'ying. Kokilaning o'zi kelinning issiq sovidan xabar olib turadi. To'g'rixonada bir odam uchun skladdan narsa olib, qozon qaynatib o'tirmay qo'ya qolsin. Pulni oldingizmi? Kam ko'stingizga yarating. Endi ishdan gaplashaylik. Qandoq ish bersak ma'qul sizga?" Amantoy o'zingiz bilasiz degandek indamay turardi. "Yo'q, yo'q, matros yigit, ayting, qanaqa hunaringiz bor?" "Hunar bo'lgani bilan bu yerga to'g'ri kelmaydi. Odamlar qilayotgan rasmini ishni beravering. Cho'lga nima ish lozim bo'lsa, shuni qilaveraman." "Bo'pti, ish topish bizdan. Ilgari dengiz boroni bilan olishgan bo'lsangiz, endi cho'l boroni bilan olishasiz." Amantoy matroschasiga gurs-gurs yurib chiqib ketdi. Birozdan keyin patillagan ovoz eshitilib, sekin-asta tindi. Kechqurun majlis ko'p ham uzoqqa cho'zilmadi. Yangi kelganlarni brigadalarga taqsimlashdi. Amantoy remont ustaxonasiga mexanik qilib qoldirildi. Ko'pchilik bir og'izdan mana shu xo'jalikka Boston degan nomni berdi. Ertalab Qo'ziboy bilan Qoqila to'g'rixonaga kelishganda mo'ylovdor Amantoy eshik oldida o'g'lini ko'tarib turgan ekan. U raisga doktordan shikoyat qila ketdi. "Kiritishmayapti-ku rais aka, ayting, ko'rsatishsin endi." Qoqila ichkariga kirib ketdi-da, birozdan keyin deraza pardasini ko'tarib, oynani chertdi. Qo'ziboy bilan Amantoy o'sha yoqqa qarashdi. Qoqila yurgakli bolani baland ko'tarib ularga ko'rsatdi. Bola yorug'dan ko'zlarini qisib, lablarini burardi. Qo'ziboy zavqlanib ketdi. "Ha, joningdan aylanay, Bostonxon. Qara, qara, cho'lga qaragin. Ko'r, shu joylar seniki, o'zingniki qizim. Birga to'ldinglar, birga o'sasizlar."